başta kütürünü ağdarsam, var yok üçte yine hak gitti. Yenge paytlarda erinç olup gitti yaptı da, bula canlar. İlgerleri, bula canlardan soğuğa sorup giden hatlarını poşta kütümden ağdarsam, paha paha kor dek yok olardı. Ne dediğin kor kızım? Elbette babacan. Ne bileyim kanı? Ha, ne bileyim şu yerde. Karıgı. Ağır seni kor kız kimiden çıkıp yetkeneğinde kanca buldu. Ha, buraydı. Kanı. Dur, hazırlaşayım tutup da. Assalamualaikum bacım. Rahmat, ona kızım. Agar menchi yaxshilab grim qilib qor qiz bo'lib chiqadigan bo'lsam, ne yigitlarni ko'zi menda bo'ladi. Ahmoq kampiray, tilingga erk beraverma. Ha, nima qildi? Bundan 100 yil avval mashhur fransuz aktrisasi Sara Bernar 70 yoshida 13 yaşlı Juliette rolünü icra etken. 100 yıl oldun, ekologiya taze bulgen. Kup, yapını kupaytırma. Her halde sen Sara Bernar yemezsen ki. Şimdi, kar kız kimini hayalin geyem kildirme. Vay. Oysa keyfiyetim çüptürüptü. Ne ki hocam? Birinciden, yangi yıl kırışı cüde yakın. Bana karar. Bana canlardan artık üç tane yine hat geldi. İlgerleri bana canlardan gelgen hatlarını poşta kutumdan ağdarsam paga paga kor deyip yoklardı. Kim bulardı? Eh bacan, ahir hazır 21. asır, texnika devri. Bana canlar kollarında planşet, iPhone'lar, blanketta buluş yaptı. Bana sizge ham akalar notebook sağa kılışken ku. Wi-Fi, internet ishlab turibdi. Telegram, Facebookda sizning sahifalaringizni ham ochib qo'yibman. Ay qizim, ay qizim, sekinroq gapir. Tushunmayapman. Ha, bu Telegram deganing uzun qog'ozga pechat qilinib chiqadiragan xabarmi? Yo'q, bajon. Sizning davringizdagi Telegram boshqa narsa. To'g'ri, shunchaki nomi shundan olingan. Unda Facebook nimasi? Opa babajon, Facebook mas, Facebook. Kompyuteringizni shunga ulab qo'yganman. Internetda shunaqa ijtimoiy tarmoq bor-da. Ijtimoiy tarmoq? Bu yana qanaqa ijtimoiy tarmoq bo'ldi? Axir elektr tarmoqdan hali qarzimiz uzganimiz yo'q. Ijtimoiy tarmoq deysan qizim? Xavotir olmang buvajon. Facebook sizdan pul olmaydi. Facebookdan butun dunyo foydalanadi. Voy belim, gapingiz ham cho'zilib ketdi ya. Baribir, hech bo'lmaganda aqlim yetmayapti. Qarayapman shekillikda. Sen qizim ularni qo'ya tur. Axir, uchta bo'lsa ham bolalardan xat ketdi-ku. O'z qo'llaridan qog'ozga yozibdi. Baraka topishsin. Hamma ham internetga qarab o'tirmas ekan-ku. O'z qo'llari bilan yozgan bolalarga syurprizlarim bor. O'qing. Qani, xat ochib ko'raylik-chi. Xo'sh, bu bir kattalar yozgan shekillik buni. Gazdan, gazdan, salondan, elektrdan qarz. Qarzmi? Voy, ana surprizu, mana surpriz. Endi menga qarang. Mana bu to'lovlarni hammasini o'g'lingizga bering, to'lab olsin tezgina. Yana yangi yilni qorong'ida, zimistonda o'tkazib o'tirmaylik. Endi men boray. Nabiralarim hali zamon kelib qolishadi. Kutib olishim kerak. Ana u ayniqsa kichkintoy nabiralaringiz bor-u. Mustafa bilan Azizjon. Ular sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Sizdan sovg'a kutishadi, bildingizmi? Yaxshi sovg'alardan o'shalarga tayyorlab qo'ying.
Men endi bora qolay. Ha, qonunni to'lash esdan chiqmasin. Albatta, albatta. Esdan chiqar bo'lar ekanmi? Qani qizim, menga yordam ber. Ha, bo'ladi, bajon. Mana hozir sizga qizimni ochib beraman. Xo'p. Bu nimasi ya? Birorta ham odam qo'ng'iroq qilmasa, bu qanaqasi? Nima bola? Odamlar bolalarni yaxshi ko'rmay qo'yganmi? Hayronsan kishi. Internetda ham jimjitlik. Yo, narximizni sal balaroq etvordikmi-kin, ha? Ya, nimalar deyapsan? O'zi eng arzoni biz-ku. Shu raqobatchilar ham ko'payib ketdi-da. Shu yaxshiroq, yangiroq ssenariy o'ylab topish kerak. Qiziqroq bo'lish kerak-da. Bu bola hozirgi bolalarni eski o'yinlar, eski qo'shiqlar bilan hayratga solish qiyin bo'lib qoldi. O'zimas. Nimasini aytasiz? Bola ham bilib qoldi bizni. Hozirgi kunda bolalarni mo'jizalarga ishontirish ham qiyin bo'lib qoldi. Dunyoni o'zi mo'jizaga aylanib yotibdi. Kompyuter, uyali telefon, aqlli soat, texnika mo'jizalari. Lekin qizim, bola bari bir bola. Ha. Aldagani bola yaxshi deyishadi-yu, to'g'rimi? To'g'ri. Birinchi sinf bolasini mayli aldab bo'lmas. Qiynalib qolamiz-da, endi bola aqlli hozir. Lekin 3-4 yashar bolakaylarni bir amallab xursand qilib kuldirsa bo'ladi. To'g'ri. Ana qo'ng'iroq bo'lyapti. Ana. Hozir nima qilamiz? Hozir. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Bu qorbobomi? Ha, qorbobo xizmati eshitadi. Menga qarang. Qorbobo, u akammisiz, ukammisiz, karoki. Ha, bo'ldi. Men sizni tanidim. Akammisiz, ukammisiz, karoki deb faqat siz telefon qilasiz. Sizdan boshqa hech kim bunaqa deb telefon qilmaydi bizaga. Kechirasiz, biz sizningkiga bora olmaymiz. Shaxsan menga o'zi sizlarni kerakingiz-ku, lekin 5 yashar o'g'lim bor-u, internetdan chiqmaydi. Minglab qorbobo, qor qizlarni ichidan faqat shularni chaqirasizlar deb turib olgan. Qo'ysangiz-chi, o'tgan yili ham shunaqa deb turib olgandingiz. Bordik, ko'rdik. Mushtekkina bolani og'zidan chiqayotgan gaplarni qarang. So'kinishdan boshqa narsa chiqmaydi-ya. Shunaqa ham narsa o'rgatadimi bolaga? Ticho qorbobo, o'zingdan ketyapsanmi? Ha? Sen meni tarbiya prinsipimga aralashmagin, xo'pmi? Sen o'zi meni kimligimni bilasanmi o'zi? O'tgan yili bilganmiz kimligingizni, ha? Boy ekansiz, tug'ma boy ekansiz, otangiz ham boy ekanlar. Endi boy aka nima bo'lganda ham bolada nima ayib? Hali o'qishi, yozishi bilmaydigan bolani og'zidan chiqayotgan gaplarni qarang. Ha, uni o'rniga yaxshi narsalarni o'rgatsangiz bo'lmaydimi? Odamni har narsa bo'lgani yaxshi-da. Ha, hali 5 yoshga to'lmagan bolaga, ha, lug'atlarga kiritilmaydigan so'kishlarni o'rgatganingizni qarang. Ha? Tag'in ruscha, o'zbekcha aralashtirib so'kadi o'ningiz. Ha? To'g'rimi? Ana, sen bilasan-ku. Shunaqa so'ksa 5 yoshida, katta bo'lganda kim bo'ladi bu bola? Ha? Kim bo'ladi? Hokim bo'ladi. Kimlikmi? Boy aka, u zamonlar o'tib ketgan. Hozirgi hokimlar hammasi ziyoli, o'qimishli, madaniyatli, xushfe'lli, ha? Bu gaplaringizga tavba qildim, astag'firulloh deying. Iloji bo'lsa og'zingizni qaynoq suvda chayib yuboring, boy aka. Nima bo'lganda ham bizani tinch qo'ying, boy aka. Biz bu yil ishlamaymiz. Menga qara. Ishlamasalaring, internetda pishirib qo'yibdimi sallaga? Ot tikallasidek qilib, e'lonni berib qo'yibsanlar. Boray ovozing o'tsin, men qizim. Men boyvuchchamning raqamini cho'rniga tiqib tasha. Ovoz o'tsin, o'rgildim bunaqa boyvuchchalardan. Ha, boyvuchcha emish. Bunaqa boyvuchchalar uyiga olib borib, xizmatini qildirishga qildirib olib, o'g'liga so'ktirib, keyin uni sig'i, bu ham yetmagandi. Ichib olib, men yetimman, yetimman deb yig'laydi. Keyin oxirida chiqib ketayotganingda, o'sha qani pulini yarmisini beradi, rozi bo'linglar endi deydi. Bunaqangi boyvuchchalarni uyiga borgan qorbobo emas, xorbobo bo'lasan. Men bunaqangi bayramda xor bo'lgim kelmayapti. To'ppa to'ri aytasiz, dadasi? Nima? Dadasi? Sen ham o'lganning ustiga chiqib tepgan qilasan-da. Men senga dadasi demagin deganman-ku. Faqat uyda dadasi deysan. Sharmanda qilasan odammisan?
tortvorardim u mayli. Bo'ldi, bo'ldi, uzr. Tasodif og'zimdan chiqib ketdi. Boshqa takrorlanmasin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, Qorbobojon. Shundoq bo'lsin. Mayli qizim. Kayfiyatni tushirmaymiz. Qani, bir boshidan o'qichi bolajonlar bizdan qanday mo'jizalarni kutishyapti? Nimalar, qanday sovg'alar so'rashyapti? Xo'p bo'ladi, bobojon. Oho, Telegram kanalingiz xat-xabarlarga rosa to'lib ketibdi-ku. Hozir o'qiyman. Xo'sh, mana birinchi xat. Salom Qorbobo, iltimos menga telefon sovg'a qiling. Shirmoy mahallasidan Sergap bek. Albatta bolajonim. Yaxshi bola bo'lsang, Sergap bo'lmasang, bitta telefon sendan aylansin. Voy bobojon, qanaqasiga Sergap bo'lmaydi? Axir bolanisimi Sergap bek ekan-ku. Xo'p. Qizim, terlab ketdim. Shularni bir yechib qo'ya qolay, ha? Bobojon. Mayli. Xo'p. Sergap bek deymi qizim? Ha, bobojon. Ha, shunaqa degin. Aziz yosh ota-onalar, yangi farzand tug'ilganda ularga ism qo'yishda e'tiborli bo'ling. O'ylab ism qo'ying. Sergap bek. Shu ham ismmi? Ha, mayli, bo'ladi. Ayb yo'q. Axir chaqaloq o'ziga o'zi ism qo'ya olmaydi, to'g'rimi? Qani qizim, o'qishni davom ettirishi, qani. O, mana bu bola wunderkid ekan. O'ris bolami? Oti g'alati ekanmi? Yo'q, o'zbek bobojon. Wunderkid degani aqlli bola degani. Ismi esa Mirjaxon. Ha, bu bola nimasi bilan aqlli ekan? O'zi hech narsa yozmabdi. Qanaqadir rasmlar shekilli, ha? Yo'q bobojon, bular oddiy rasmlar emas. Bu emotsiya axir. Emadi? Onasi emadimi? Yo'q, qudratingdan. Rostdan ham o'ta qobiliyatli bo'lamiz deyman, ha? Qara-ya, hali emizikli bola bo'lsa ham shuncha rasm yuboribdi. Ya, balki onasi yuborgandir. Bobojon, emadi emas. Emotsiya. Emotsiya degani bu rasmlardan tuzilgan rebus. Mana qarang. To'rtta rasm. Qorbobo, qadoqlangan to'rt, qutisi, olma bilan telefon. Endi tushundim. Menimcha sodda emasman. Demak, Qorbobo, sovg'a, olma, telefon. Bo'ldi shunday. Hadiga Mirjaxon bu rasm bilan mendan olma so'rayapti va telefon sovg'a qilishimni so'rayapti, to'g'rimi? Senga shirin suli olma sovg'a qilaman. Xo'pmi? Yo'q, bobojon. Olma bilan telefon bu iPhone degani. Bo'ldi. Jonga tegdi bu zumrashalar telefoni bilan. Hech qanaqa telefon yo'q. Qani, meni nomimdan yoz. Undan ko'ra kitob o'qisin. Emadigan bolaga telefon olish. O'qida olmaydi. Menimcha bu bolaga aniq otasi o'rgatib turgan bo'lsa kerak. Mana o'zingiz eshiting. Salom Qorbobo. Mening dadam katta biznesmen, investor. Xorijda ham firmalari bor. Sizdan iltimos, shahar hokimidan bir narsani so'rab bersangiz. Men mahallamizda bolalar uchun mini futbol stadioni qurmoqchiman. Shunga yer maydon ajratib bersa. Qara-ya, bu aqlli bo'ladi o'xshaydi. Davomini eshiting. Men esa yerni olgach, stadion o'rniga ko'p qavatli zamonaviy turar joy binosi qurmoqchiman. Chunki bugun stadiondan ko'ra ko'p qavatli uydan katta foyda keladi. Bunaqa bolalarni muzlatib yo'q, otalarining hamma banklardagi hisob raqamlarini muzlatib qo'yaman. O'chirib tashla buni, xabarini o'chirib tashla pochtamdan. Uf, qanaqa zamonlarga qoldik-a. Mayli, keyingisini o'qichi. Xo'sh. Salom Qorbobo, mening ismim Mirshamol. To'g'ri o'qiyapsanmi qizim? Balki Mirjamoldir. Yosh bola, notar yozib qo'ygandi. Ha, adashmadingiz. Ismim Mirshamol. Ye, ikkinchi marta ham Mirshamol deb yozibdi. Ha, bu. Balki ota-onasi shamolda yilib yursin deb shunaqa ism qo'ygandi. O'qchi. Men mashinalarni yoqtiraman. Qani edi o'zimning mashinam bo'lsa-yu, shamoldek uchib yursam deyman. Ha, endi tushundim. Nega bu bolaning ismi Mirshamol ekanini? Qoyil-e bobojon. Xuddi siz aytganingizdek bo'lib chiqdi. Bobojon,
Mabodo Vanga bilan bir sinfda o'qimaganmisiz? Gapni ko'paytirma. Davomini o'qi. Xullas Qorbobojon, menga o'zimizni mashinalar yoqadi. GM O'zbekiston mashinalari. Men faqat o'zimizning mashinalarini mingim keladi. O'q qora. Qanday vatanparvar bo'ladilar bunday ishlayapti. Barakalla. Davomini o'qib chiqaring. Qorbobojon, iltimos, menga o'zimizni GM O'zbekistonning Chevrolet BMW degan mashinalardan sovg'a qiling. Chevrolet BMW. Qara mashina bo'ldi. Bunaqa, men bu bolani tuzuk vatanparvar bola deb o'tirsam, faqat bu mashinalar bizni zavodlarda, balki dunyoning zavodlarida ham chiqmaydi-ku. Sen mendan velosiped so'ra, chana so'ra, chang'i so'ra, vali, BMW. Agar o'zimizni mashina zavodlar, chana, chang'i ishlab chiqarganda edi, istaganingcha sovg'a qilgan bo'lar edi. Bo'ldi, yo'q mashina. Biz avtomobil siyosatiga aralashmaymiz. O'chir tashla qizib buni, meni pochtamdan. Qani? Bobojon, axir bolajon xafa bo'ladi-ku. Sodda qizim, ey, nega tushunmaysan? A bola yozmagan buni, otasi yozib bergan. Ko'rinib turibdi-ku. Qani keyingisini o'qishim. Assalomu alaykum aziz qorbobo va go'zal qorqiz. Oho, bu safar meni ham yozishibdi-da. Va alaykum assalom. Xo'sh, davom etamiz. Mening ismim Jahongir. Chekka viloyatning eng chekka hududidagi Chakalak qishlog'ida yashayman. Sizlarga xat yozishimdan maqsad biz tomonlarga kelib o'tirmanglar. Bizda hamma narsa yetarli. Kelsangiz ham sovg'a polg'a ko'tarib yurmang. Kerak bo'lsa o'zimiz sizlarga sovg'a berib yuboramiz. Istagancha bo'sh qop ko'tarib kelavering. Ularni sovg'alarga to'ldirib beramiz. Gaz, svetdan muammo yo'q. Kunduzi ham chiroqlarimiz yonib turadi. Nafaqat uylarimiz, hatto maktab sinfxonalarimiz ham issiqqina. Tashqarida 40 daraja sovuq bo'lganda ham o'quvchilar bittagina yangi kalta ko'ylakda terlab o'tirishadi. Qishlog'imiz shahardan qolishmaydi. Kechalari ko'chalarimiz charog'on. Toshkentdagi manaman degan sitilardan qolishmaydi. Qishlog'imiz markazida katta istirohat bog'i bor. Ichida akvapark deysizmi, ulkan charxpalak deysizmi, turli zamonaviy attraksionlar deysizmi? Bolalar kattalarning sayr qilishlari, hordiq chiqarishlari uchun hamma narsa muhayyo va surayyo. Qishin yozin kechayu kunduz ishlab turadi. Bog'ga kirish, attraksionlarda uchish teppa-tekin. Qishlog'imizga bir kelgan shaharlik bu yerdan ketkisi kelmay qoladi. Mayli, ko'p vaqtingizni olmayman. Boshqa bolalarning ham xatlarini o'qishingiz kerak. Xullas, menga sizdan hech qanday sovg'a kerak emas. Mening bitta tilagim butun O'zbekistonimizda doim tinchlik va xotirjamlik bo'lsin. Bayramingiz muborak bo'lsin deb yozibdi bobojon. Qanday bo'ladi? Qara. Ya rahmat sizga. Mana fatvorlik. Mana fahmu farosat. Tilakni zo'rligini qara. Yurtimizga tinchlik so'rabdi. Bo'ldi. Qizim, yopgan ko'tarildi. Bizga bu yerdan ish topilmadi. Yaxshi ko'cha aylanamiz. Ish tursin, daromad qilamiz. Meniga yordam berma. Keyin qo'yaman. Ochig'i 1 million kam. To'g'risida endi ko'ringizga olmayman-ku. Shu bunaqangi bolani xursand qilib, mashib lol qoldirib qo'yish uchun aka kamida shu 3 million bo'ladi aka. 3 million? Shunaqa aka. Aka, sal insof sari barakada, hozir pul topish o'zi bo'layotgani yo'q.
Men ham pulni ko'chadan supurib olib kelyotganim yo'q. To'g'ri, hozir hech kimga oson bo'layotgani yo'q aka. Mana o'zingiz aytyapsiz aka, bola juda sho'x. Ani hindular sarkardasi yo'lda qoladi deb, to'g'rimi? Ko'rganmiz o'sha kinoni. Ani o'g'ri bechoralar pul to'lab, ani bolani otasiga o'zlari topshirib ketishadi. Ya'ni pulingizni ikki barobar qilib to'lab yurmaylik tag'in, to'g'rimi? Yo'q aka. Gap bunday. 1.5 million so'm beraman. Har qanday holatda ham pul o'zingizda qoladi. Bu o'g'il bolaga. Yo'q aka. Biz bachi sizning o'g'lingizga o'xshagan shovvozlarni jakob ko'rganmizdi. Endi ishimiz shuku. Ko'rib ko'zim pishib ketgan. Bir kuni bittasi shu bolalarimni xursand qilib bering. Mana shu qor qizingiz bilan deb. To'g'rimi? To'g'rimi? Mana esida. Biladi. Shu qor qizingiz bilan borib bolalarimni xursand qilib bering. 1 million beraman desa xursand bo'lib boraman deb 1 million topaman ekan deb. Davolanishga 3 million pulim ketdi. Gapni ochig'ida. Mana mashin dori, darmon, oziq-ovqatlar bilan hisoblaganda 3.5 millionga tushdim aka. Nima kerak bor? Och qornim, tinch quloqim. Gap bunday. Endi nevaralarim, farzandlarim xursand bo'lsa bo'ldi. 3.5 million bo'lsa, 3.5 million. Voy bobojon, rozi bo'la qoling bobojon, yaxshi pulku rozi bo'la qoling. Saralashma o'tayaqqa. Voy 3.5 million. Yo, to'g'ri kelmaydi aka. Meni ham jonim o'zimga shirin aka. Nima qilasiz o'zingiz ham meni ham qiynab jon aka. Yaxshi maslahat beringmi? Ha? Beringmi? Qani beringchi. Mana shu Toshkent City bor-ku. O'sha yerga boring. 45 ta qorbobo g'irt bekorcha zig'i yuribdi. Zo'r qorbobolar bor. Hozir men o'sha siz aytgan Toshkent City'dan kelyapman. To'g'ri, qorbobolar ko'p. Juda ko'p. Kiyimlari ham juda ham hashamatli. Bir-biridan ajoyib. Lekin o'sha yerda bir qorboboni ko'rdim. O'shadagi qorbobolarning ichida eng kiyimi chiroyli, hashamatli, yaltiroq kiyim ana o'sha qorbobodi. Ha, ana shu bola bor ekan-ku. Lekin buni bir tomoni bor ekanda. Ulgudek qurumsoqmi deyman? Ha. Birga rasmga tushaylik bobojon deb oldiga kelayotgan yosh-yosh bolakaylardan ham pul talab qilyapti-da bu noinson. Ha, endi bu ham bir tirichilik-da aka. Ha, pulini olayotgan bo'lsa, o'shani hisobiga sovg'a-pog'a berayotgandir. Hamma gap shunda-da uka. Hamma yoqqa jar solib, kelib qoling, olib qoling. Bolalar uchun 5 ming so'm, kattalarga 10 ming deb jar solib, qayoqdagi arzon-arzon sovg'alarni pullab o'tiribdi-da bu. Ha, mana shunisi bo'lmabdi-da aka. Mana shunaqangi qurumsoq qorbobolar sababli bizga o'xshagan mashaliz haqiqiy qorbobolar bir chetda qolib ketyapmiz-da. Xo'p uka, endi nima qildik? Bu maqsadga o'taylik. Yo'q aka, xafa bo'lmaysiz. Bu safar sizga yordam bera olmaymiz. Ma'zur tutasiz. Endi nima deysiz? Shunaqa bo'lib qoldi, to'g'rimi ona qizim? Ko'patar bobojon. Iye. Ana ustoz qorbobo kelyaptilar. Sizchi? Shu odamga uchrashing. Shu odam mendan ham zo'r qorbobo. Bolalarning tilini mana shunda biladi. Bolalar ham bu qorboboni yaxshi ko'radi. Bitta gaplashib ko'ringda. Ukam. Oh. Lekin 3.5 million pul beraman dedim, rozi bo'lmadingiz-a? Endi habobim 3.5 million topaman deb kasal bo'lib 10 kun yotgim kelmayapti de yana. Bo'ldi, ana shu 3.5 million pulni sizlarga atagandim, lekin o'sha pulni shu ustozingizga beraman. Mayli, mayli, biz habobimiz, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ey qorbobo shoshmay. Ey qorbobo. Shoshmay qorbobo. Shoshmay bir qarang bu yoqqa qorbobo. Qorbobo. Axir bu o'tgan yilgi qorbobo-ku. Eh, attang. Meni tanib qoldi shekilli. Ah, tanib qolgani yaxshi bo'lmadi. Ham mayli. Boshqasini toparman. Ja, yaxshi ekan, bu yo'q endi. Ye. Ha, aka. Nima bo'ldi? O'xshamadimi? O, aka. Yaxshi qorbobo edi lekin, yomon emas edi, o'ylab ko'ring yana, tag'in. Endi men jon bilan borardim, o'n qilmadingiz. Aka, o'n aka, o'n. Bolalar yaxshi xursand bo'ladi, o, brat. Ha, bo'pti, o'zingiz bilasiz. Chiroyli bezatdilar archani. Voy, chiroyli chiqdi juda ham. Muncha yaxshi. Qaytgandek dadajon ko'rinmaydilar. Qayerga ketib qoldilar? Yana bugun ham qorbobo kiyimini kiyib olib, ko'chaga chiqib ketdilarmi? Ha, albatta. Dadangizni bilasiz-ku.
ular teatrda aktyor bo'lib ishlaydilar. Undan kelgan har mashinaqa yangi yilda soqollarni qo'yib olib, qorbobo bo'ladilar. Uydagi bola chaqalarni nevaralarni tabriklab, undan kelgan ko'chaga chiqqanlar. Ko'chada birorta odam uyiga taklif qilsa, u yerga borib, u yerda bolajonlarga ham sovg'alashib yuradilar. Mayli, mayli. Mana shunday qilib halol mehnat qiladilar. Bu halollik bilan hamma bolalarni boqqanlar. Qizimiz Munisa bilan ko'chada sovqotib qolmasmikinlar? Tag'in shamollab qolmasmikinlar deb o'ylayman, yo'jon. Voy. Birinchi bo'lib o'zlari sal sovqotsa-da yugurib o'yga qarab chopadilar. Rostda shunaqa bo'lsa juda ham yaxshi. Albatta hali zamon kelib qoladilar. Voy oyjon. Bolalar keldi manimcha. Voy azroq kiraman. Chaqiring, chaqiring kelib. Qani bolajonlari? Voy oyjon, archamiz chiroyli bo'lib ketibdi-ku. Ha, chiroyli qilib bezatdik. Voy oyjon, hammadan ham xursand bo'lgan mana shu kichkintoy bilasizmi? Albatta. Qorbobo qachon keladi deb kutgan ekan. Katta sovg'a beradi senga. Voy asal bolajonim. Qorbobo qachon keladi? Hozir keladi bolajonim, hozir keladi. Albatta sen uxlamaganingda keladi bolajonim. Hozir qorbobaga telefon qilamiz. Qorbobojon, tezroq keling, mana bolalarimga ko'p bola sovg'alar olib keling deyman. Xo'p, kelishdikmi? Kelgungacha archalarni yaxshilab chiroyli qilib bezating. Sherlarimizni eslab turamiz, xo'p? Rahabatçılarımız bu yerde iken ki. Hormayla, hormayla. Selamat bolinglar. Tarçam yaxshilami? Yaxshi ustoz. Rahmat, rahmat. Tarçama deydi. Qara o'zingiz tarçama deydilami? Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ham chirib oldingiz. Endi shu kuni qidirib qo'yasizlar-da. Yo'q qilasiz. Endi o'zingiz, o'zingiz. Xo'p. Qara, ishlar yaxshi bo'yaptimi? Bo'ladi, yomon emas. Bugun nimagadir ustoz shu ovimiz barordan kelmayapti-da. Ha, bir mijoz kelgandi. Bir mijoz keldi, siz yoningizga jo'natib yubordim. Bormadim oldingizga? Yo'q. Bormadim. Yo'q, kim edi? Amir Boyvichchi mijoz edi. Ha, bo'ldi. Men uni taniyman. Meni uyga chaqirdi. 1 million beraman deb. Borsam bola, bolasi baloni o'qiyakan. 3-4 ta oxirisini yib qopti. Bir mahal haligi bolalarga she'r aytasizlarmi, qo'shiq aytib berasizlarmi desam, biz she'r bilmaymiz, qo'shiq bilmaymiz deydi. Bittasi oldimga kelib, siz rostdan ham qorbobomisiz deydi. Rostakamga qorboboman desam, shunday deyishimni bilaman. Hali 3-4-tasi bilan o'rab olib, qayerdandir qo'liga tushib qolgan orqam bilan oyoq qo'limni bog'lab, ana bo'lmasam, pechkaning ustiga
o'tkizib qo'ydi. Yomon bo'libdi. Nima qilyapsizlar turmizaklar desam, siz haqiqiy qorbobo bo'lsangiz, kechda erishingizni ko'rmoqchimiz deydi-da. Iya, ana u. Bittasi qo'l qopni og'zimga tiqdi. Yurkani olib to'kdi uladi. Ey, yomon bo'libdi. Okeyman. Orqam qizib, ko'zlarimdan yosh chiqib, nima qilarimni bilmay turganimda har yer dadasi kelib qoldi-da. Yaxshi bo'libdi. Keyin bolasini yuziga shapatalab urib, kechirasiz. Narxingizni ikki barobar beraman deb, mendan kechirim so'radi, yo'q, kerak emas, pulim bo'ling deb qochib qoldim. Men mart odam ekanmi? Orqamdan yugurib borib, berdi aytgan pulini. Ey, shu qo'ynim sezib bormaganim yaxshi bo'lgan ekan-da. Alo? Qorbobo, bu? Ha, Qorbobo, kim bu? Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qorbobo aka, ya, qandaysiz, o'zingizmisiz? Sotaqo'zi, Sotaqo'zi, seni taniyman. Ha, tanidingiz, tanidingiz, Qorbobojon. Ha, qoyilman lekin, qoyilman. Men o'sha Sotaqo'zman. Ha, senden başka hiç kim beni Qorbobo aka deb chaqirmaydi. Bundan keyin telefon qilasan da manzilingni aytmay telefoningga ham o'chadi, o'zingga ham o'chib qolasan. Voy akam jonim Qorbobo. U 848 marta raqam terib zo'rg'i telefoningizga tushdim. Olmadimdan o'rgiling. Tushdim mana. Qorbobo jon. Mani kenji toyim dombiri qo'zi 4 yoshga to'ldi, 4 yoshga. Oke. Ha, yo, baqara. Osha 4 yashar bolam o'tgan yil ham 4 yashar deding. Bu yil ham 4 yashar. Har yam 4 yasharmi bo'lang? Ha, endi kenji toy, endi erka toy. Sal shohra. Endi sinfdan qolib ketgandi. A 4 yoshar bo'lsa hali maktabga bormaydi-ku. Qanday qilib sinfdan sinfga qoladi? Qorbobo aka, mana shunga qayyomman. Hali maktabga bormasdan turib, sinfdan sinfda qolsa, u yoqqa nima bo'ladi? Men o'zim ham tushunmadim. Ammo menga tortgan. Mana bitta sinfda 2 yildan o'qib, oxirgi kenjatoy ukamdan 10-chi sinfni bitirganman. Nima bo'lganda ham bola. Uni tarbiyasi sen bilan menga bog'liq. U nihol kabidir. Qayoqqa bursang shu yoqqa qarab o'sadi. Mayli, mana vaqtimni olma. Sen bilan gaplashib o'tirishga vaqtim yo'q. Ha, manzilingni Telegramga tashlab. Nima? 50 gram yubordingizmi? Avuzi 50 gram qolganu. Voy. Ey, qanaqa 50 gram alkash? Telegram deyapman, Telegram. Ha, shunaqami? Menda unaqa Telegram yo'q. Qorbobo aka, bo'pti, hech satqay odam keti. Nima o'chirib qo'ydingiz, ustoz? U bilan varaqlab o'tirishga vaqtimiz yo'q. Ha. Hozir o'zi ham o'chib qoladi uni. Ha. Endi seni ham, meni ham ishimiz yurishmaydiganga o'xshaydi. Ha, bugun yurmadi nimagadir. Ha, yaxshi, uyga ketaylik. Uyga ketamizmi? Ha. Kichkinagina nevaragina ham bor. Qorboboni kutib o'tiribdi. Sen ham Qorbobo bo'lib borsang, nevaram xursand bo'ladi. 3-4 so'm mehnat haqqini berib yuboraman. Yo'q, bu nima deganingiz, ustoz? Sizdan pul olarmidim? Jon deb borardim-u, lekin hozirgina menga ham SMS kelib qoldi. Qishloqdan shu ana qarindoshlarim kelyapgan ekan. Hammamiz birgalikda o'tirib bayram kutamiz, deyapti. O'shaning uchun o'shaqa boraymi dedim-da. Mayli, yaxshi. Qarindoshlar orasida oqibatni ketkazmaslik kerak. Shunaqa. Yaxshi. Bo'lmasa meni nomimdan salom aytib qo'y. Rahmat. Yangi yilni yaxshi kutaringlar. Yangi yil qutlug' kelsin. Barakali kelsin, omadli kelsin. Rahmat ustoz. Mayli. Yangi yil sizga ham qutlug' kelsin, yaxshi kutib olinglar. Qani qo'l qizim, ket.
Kana. Oh,